Birinci iyulden başlayıp yaşlar defterge kritilgen yaşlarga ve mehribonlik uyu terbiyelenuvchilarga haydovchilik guvohnomasi olish bir aylık harbiy xizmatni o'tash xarajatlari byudjetdan to'lab beriladi. Shuningdek, yoshlar daftariga kirganlarga qiziqishdan kelib chiqib, xorijiy tillar va umumta'lim fanlari bo'yicha nadavlat ta'lim tashkilotlarida o'qish xarajatlarini bir qismi qoplanadi. Shu bilan birga 1-iyuldan boshlab xususiy korxonalarda yangi ish boshlagan xodimlarning qayta tayyorlash xarajatlarini 1 million so'mgacha bo'lgan qismiga subsidiya beriladi. Yoshlarning professional ta'lim maktablari, texnikumlarda o'qishi uchun to'lanadigan kontrakt summasi daromad solig'idan ozod qilinadi.